boshimga omad qushi qo'ndi. Chunki men mana shu rubobni butun umr chalishni orzu qilardim. Voy dod, buni qaranglar ovozini. Sheroz aka, zo'r chalyapsiz. Mahorat bilan chalyapsiz. Lekin men hech qanaqa kuy sezmadim, eshitmadim ham. To'g'ri qilasiz, chunki men hali kuy chalganim yo'q, to'g'rimi? Men hozir notalarni sozlayapman. Sheroz aka, notalarni shunday qilib sozlar ekanman. Ha? Berib turing chiqadi. Yo'q, sizga bermayman. Siz hozir bor narsani ham buzasiz, Sheroz aka. Yo'q, meni bering. buzib qo'ymayman deng. Buzib qo'yinglar, bering. Mana, bunisini. Sheroz aka, bering. Sizdan oldin bu rubobni sozlab bo'lishgan. Kim sozlagan? Bizni mahoratli bir do'stimiz. Ya'ni men, to'g'rimi? Yo'q. Sizni do'stingiz. Sheroz aka, siz meni ko'p chalg'itdingiz. O'shaning uchun sizni bir siringizni ochaman. Hurmatli hakamlar, do'stlarim, Sheroz akam birinchi marta bu rubobni qo'llariga olib chalib ko'ryaptilar. Bu rubob aslo Sheroz akamniki emas. Tomoshabinlar, meniki deganim yo'q, voy. Sheroz aka, bu rubobni mahorat bilan chaladigan bir do'stimiz bor. O'zim ham bilaman. Bering. Sheroz aka yo'q. Bering bu yoqqa. Har holda rubobni qanaqa qilib ushlashni, notalarni sozlashni o'rgatdi do'stim. Siz notani sozlamayapsiz deysiz. Endi men u do'stimni faxr bilan o'zim tanishtiraman, tushundingizmi? Do'stlarim, kutib oling, bizdan navbatdagi ishtirokchi. Ular Namangan viloyati Mingbuloq tumanidagi ikkinchi sonli bolalar musiqa va san'at maktabining Qashqar rubobi sinf o'quvchisi Isroil Ismoilov. Ulardan chiroyli kuy tinglaymiz. Qashqar rubobi va fortepiano jo'rnavozligida. Ustozlari Husan Ahmadjonov, fortepianoda jo'rnavoz Fazilat Olimova. Marhamat, tomosha qiling. Men Ismoilov Isroiljon Qashqar rubob cholg'usini o'rganib kelmoqdaman va yana boshqa cholg'ular, pianino, doiralar ham chalishni yaxshi ko'raman. Men ko'plab tanlovlarda faxrli birinchi o'rinni olib kelmoqdaman. Meni kuzating va ovoz bering. Isroil, ochig'ini aytaman. Chiqishingiz umuman menga yoqmadi.
desam ishonmang. Zo'r qo'yin. Mana bu sizga mikrofon. Sheroz akam ko'p hazil qiladilar-da, ishonmang. To'g'ri, ko'p hazil qilaman, lekin jiddiy hazil qilaman men. Sizga hazil qilaymi? Imonaxon umuman 1 yil davomida fortepiano yo'nalishida o'qimaganlar. Bilmaydilar fortepiano chalishni. Bu yerga kelmaysiz. Yo'q, shart emas, bilmaysiz-ku, voy. Bo'ldi, rahmat Iman. Zo'r. Imona, zo'r. Chalolmadingiz. Ko'rdingizmi? Bular aytyaptilar. Umuman chalishni bilmas ekansiz. Sheroz aka pichirlaganingizdan keyin shunaqa deyiladi. Do'stlar, men pichirladimmi? Ha. Mayli, endi bu hazil albatta. Imonaxon chalishni biladilar. Xo'sh, Isroil, siz Namangandan ketib charchab qolmadingizmi? Yo'q. Charchorlar chiqib ketdi, mana uni chalganingizni. Ha. Imonaxon, bitta savol bermoqchi edingiz. Ha? Agar siz mana shu qashqa rubobni fortepianosiz chalsangiz nima bo'ladi? Kuyish chiroyli chiqmaydimi? Chiqadi. Nima unda bir o'zingiz chalmadingiz? Chalib berasiz. Jo'rnovoz bilan chalsa chiroyliroq chiqadi. Qarang, O'zini ham chalib bering. to'xtang, endi teskari savol beramiz. Agar rubobsiz fortepiano chalinganda nima bo'lardi? Bular yo'q bo'lib qoladi. To'g'ri. Chala bering, mayli endi. O'zingizga yoqqan kuyni chalib bering. Qo'shiq aytib beraman. O'ylaysizmi? Oldinga jon bilato bandaman bo'lardi. Oxirigacha chalmaysiz qo'yindi. Ko'rdingizmi Sheroz aka? Yoqqandan qo'shiq ham kuylavardingiz. Mana shu yo'nalish bo'yicha necha yil shug'ullangansiz? Bering mikrofonni, nimasiz? O'zga odamsiz? 2 yil. 2 yil shug'ullanganlar-da, Men 3 yil shug'ullanganman, gapingiz bormi? Bu kichkinada gap ko'p. Hozir hakamlar bilan gaplashamiz yaxshisi. Hakamlar endi mana shu Namangandan chiroyli kuylarni tayyorlab kelgan Isroilga fikringlarni bildirsanglar. Hayajoningiz ozgina bilindi, lekin chiroyli kuy ijro etdingiz. Sahnaga chiqqan har bir inson hayajonlanadi. Hattoki biz ham hozir hayajonlanib o'tiribmiz. Fortepiano bilan Qashqir rubob jo'rligidagi ijroingiz juda ham chiroyli chiqdi. Menga yoqdi kuyingiz. To'g'risini aytaman, o'zi Namangan aholisidan yomon inson chiqmaydi. Bular aytgandek, ta'kidlagandek, birozgina hayajon bor. Bu tabiiy, chunki sahnaga chiqqan odam baribir hayajonlanadi. Eng muhimi, kayfiyatni tushirmang. Menga yoqdi, shaxsan o'zimning fikrim shu. Isroilbek, xush kelibsiz Toshkentga. Sizni ko'rib turganimizda juda ham xursandmiz. To'g'risini aytaman, menga juda ham yoqdi. Hozir necha yoshsiz Isroil? 11. 11 yoshda mana shunaqa rubob chalish, to'g'risini aytaman, bu juda qiyin ish. Men ham musiqa va san'at maktabida aynan fortepianoda va boshqa cholg'u asboblarida qatnashganman, o'qiganman va buni texnikasi qanaqa qiyin ekanligini men juda yaxshi tushunaman. Hakamlarimiz aytgandek, ozgina hayajon bo'ldi sizda, lekin bilasizmi kimda hayajon bo'ladi? Mas'uliyatni his qilgan insonda hayajon bo'ladi va siz o'sha mas'uliyatni 11 yoshda bo'la turib his qildingiz. Bu juda ham katta yutuq deb hisoblayman. Va albatta sizga ishonaman, kelajakda siz albatta bizni milliy kuylarimizni butun dunyolarga tanitadigan mashhur musiqachi bo'lasiz. Rahmat sizga. O'zi katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? San'atkor, San'atkor, qanaqa san'atkor endi? Aynan. chalg'uvchi, Sozanda deng. sozanda. Kimga havas qilasiz? Farhod Saidovga. O'zi ham biladi-ku, kimga havas qilasiz? Rostini ayting. Farhod Saidovga. Aldamang. Ulardek yetuk sozanda bo'lish uchun nima qilish kerak? Har kuni 4 soat mashq qilish kerak, ustoz aytganini qilish kerak. Agar ko'p mashq qilsa nima bo'ladi?
6 soatga borsa nima bo'ladi masalan? Shu narsa bo'lmaydi. Kuchli bo'lib ketadi. Bu guruhda Qashqar rubobini o'rganayotgan nechta bola bor? 6 ta. 6 ta. Eng zo'r chaladigan kim? Albatta o'zim. To'g'risini ayting. Men o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi degan qo'shiq qo'yib yuborish kerak edi. Shiroz aka bugun rosa qo'shiq aytgisi kelyapti. Siz ishtirokchilar orasida qaramadingizmi? Bugungi ishtirokchilar orasida men ham borman. Yo'q, eng birinchi bo'lib men chiqqanman. Yo'q, 5-ishtirokchi bo'lib men ssenariy o'qimaganda do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Kamera ortida Shiroz aka menga umuman yoritilmaganman degandilar. Sherozbek, ko'rsatuvdan ko'ra sizlarni boshlovchilik qilishingiz bizga juda ham zo'r kayfiyat beryapti. Boshdan oxirigacha faqat sizlarni tomosha qilaylik, nima deysiz? Qo'ysangizchi, bu bolajon shou o'zi iste'dodlarni ko'rsatish uchun ochilgan ko'rsatuv o'zi aslida. Endi qarang, kimga salom yo'llamoqchisiz? Ko'rsatuv haqida fikrlaringizni bildiring. Meni qo'llab-quvvatlayotgan ustozlarimga, ota-onamga, yaqinlarimga rahmat. Ota-onangiz barchasini ko'rib turibdi, faxr bilan tomosha qilishyapti. Bunga ishonamiz albatta. Kelajakda juda ham mana shu aytdingiz, sozanda bo'laman deb, mana shu maqsadingizga yeting. Endi do'stlarim, mana shunday ijroga, go'zal ijroga, chiroyli ijroga ovoz bermasanglar bo'lmaydi. Shiroz aka, bitta narsani aytib o'taman. Meni birinchi ovozimni kimga aytaymi? Kimga? Menga? Yo'q, Ha, bularga. bularga.